Avvalambor assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bizni ijtimoiy tarmoqda kuzatib yurgan, musofirda yurgan akalar mana navbatdagi o'sha 2026-yildagi o'sha aksiyadagi darvozalarimizni e'lon qildik. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, videoda o'tkazib yubormasdan like va kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Albatta bu video sizlarga manfaatli bo'ladi. Hop, bu yerda o'sha 4 ta o'sha 2025-yil o'sha trendga aylanib yurgan o'sha 4 ta darvozamizni obzor qilamiz. Bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Hop, mana o'sha birinchisidan boshlaydigan bo'lsak, o'sha 2025-yil o'sha trendda o'z trendini yo'qotmagan o'sha afsona fason darvozamiz. Hop, bunga ishlatilgan material, kraskalar hammasini bir qator sizlarga tushuntirib o'tamiz. Hop, har doimgidek birinchi o'rinda tagidan boshlaydigan bo'lsak, tagi 10 lik rossiyskiy shvellerda bo'lgan, mashina kirganda pajaqlanib, bosganda nagruska tushmasligiga. Hop, yonlari 10 ga 10 1.7 stenadan qilib berganmiz. Har tarafi 10 lik. Rossiyskiy shveller desa shveller qilib beramiz, 10 ga 10 desa 10 ga 10 qilib beramiz. Kim nima talabda, taklifga qarab o'zgartirib qilib berilaveradi. Hop, lislari, kraskalariga keladigan bo'lsak, lislari 1.8 plyusovoyda bo'lgan. 2 qavat shumkali darvozamiz. Kraskalari o'sha avtomobilning kraskadan foydalanib qilib berganmiz. O'sha kraskasiga 5 yil garantiya beramiz. U 5 yil ichida nimalar kiradi? 5 yil garantiya, oddiy garantiya bo'lib ketaveradimi? Yo'q, unaqa bo'lmaydi. Hop, kraskasi palaxsa bo'lib ko'chmasligiga, o'sha o'zi darvoza qo'ydirmoqchi bo'lib yurgan akalar o'sha baribir qo'shniligini ko'radi. Hali tulash holatlari bo'layapti. Tulab, nurab ketgan kraskalar, palaxsalar, ularga 100% garantiya beramiz. Bizdan darvoza xarid qilsa albatta agar. Hop, nerjeyikalariga keladigan bo'lsak, nerjeyikalari ham o'sha 3 xil holatda bor. Nerjeyikalari mana bir qator ko'rishlaring mumkin. 3 xil holatda qilib beriladi. Ko'k, qora, sariq, yine oq rangida qilib beriladi. Bu qanaqa deysa, dizayniga qarab o'zgartirib berilaveradi. Hop, qo'rg'a profillariga keladigan bo'lsak, qo'rg'a profillari 6 ga 4 1.7 stenada bo'ladi. Hop, zamohlari o'sha har doimgidek rossiyskiy o'sha zubr zamohdan foydalanib qilib berilgan. O'sha zubr zamoh o'sha eng trenddagi o'sha zamohlardan bo'ladi. Hop, oshq-moshqlari deganda, oshq-moshig'i nima? Boshqa yurtlarda, boshqa viloyat, hamma yerda boshqacha aytilar-ku, o'sha asosiy ushlab turadigan shanerlari. Shanerlari o'sha pachimlikli shanerdan qo'yib beramiz. Hop, yana nimasi qoldi buni? Kraskasi shumka qilingan, shumka utuplen qilingan, 2 qavat holatda bo'lgan bu darvozamiz. Hop, tepa qismlarini ham ko'rishlaring mumkin. Tepa qismlarini ham o'sha gulxovoy qismi qilib, havo aylangani qilib berganmiz. Uyi tor yoki kengligiga qarab, keng bo'lsa yopiq qilib beramiz. Uyi tor, havo aylan, skvajna bo'lsin desa, ochiq holatda qilib beramiz. Buni narxi eng qiziqarli, eng absolyutni nimasi bu narxi bo'ladi. Narxi 1 kvadrat metrini 1.300.000 so'mdan qilardik. Shunday turishida. Agar sar narx-navo arzonlaydi ham 1.100.000dan ham qilib beryapti, 1.50.000dan ham. Yo'q, unaqa narx bo'lmaydi. 1.300.000 so'mdan aytilgan gap, aytilgan o'q. Konkret qilib olib borib o'rnatib beramiz. Hop, dastavka ustanovkasiga keladigan bo'lsak, dastavka ustanovkasi 12 ta viloyatga mutlaqo bepul. Hop, qo'shni davlati, SNC davlatlarga bo'lsa, o'sha hop, kargogacha olib borib beramiz. Kargo xizmatini kelishamiz uyda egalari bilan, lekin ustanovkasini, besplatni ustanovkasini qilib beramiz. Hop, bu yoqda navbatdagi o'sha Dubay darvozamiz, o'sha sheyxlarni uyiga qo'yadigan o'sha Dubay darvozani 2 xil varianti bor. Hop, lisli darvozasi bor. Bu bosma darvoza. Bosma Dubay fason deyiladi, shtambovka. Hop, bunga ishlatilgan materiallar hammasiga qisqacha to'xtalamiz. Hop, yondorlari 8 ga 6 dan 1.7 stenadan qilib berganmiz. Qo'rg'a profillari 1.7, 6 ga 4. Lislari 1.3 bo'ladi. Shuni inobatga olasizlar, 1.8 emas. Buni eng qalini 1.3 bo'ladi. Stanogimiz o'sha eng qalini 1.3 ni bosa oladi. Hop, buni kraskalari ham o'sha aytib o'tilgandek avtomobilning kraska 5 yil garantiya beriladi. Palaxsa bo'lib ko'chib ketmasligiga 100% garantiya beriladi. Hop, bu nerjeykalarni ham oldingi o'sha darvozada ko'rgansiz, plonkasini shilib tashlasa, o'sha qora nerjeyka rangda chiqadi.
Taglari buniki ham o'sha rossiyskiy shvellardan qilib berganmiz. Hop, kraskalari hammasiga tushuntirib, bunda ham xuddi hali gluxovoy qismi qilib berganmiz, o'ziga yarashadigan holatda qilib. Buni 1 kvadrat metrini 650 ming so'mdan qilib berdik. Kanalimizda obunachilarga faqat 650 ming so'mdan 1 kvadratini dastlabki ustanovkasi mutlaqo bepul holatda qilib beramiz. Buni 2 qavatli varianti deysa, shumkali qilib berang usta aka, menga shumkali shovqin bo'lmasin deysa, buni 1 kvadrat metrini 1 million 100 ming so'mdan qilib beramiz. Shumkali 2 qavat. Hop, endi buni orqa oldi ko'rinishi bir xil deyshadi. Orqa oldi bir xil bo'lsa, so'rida o'tirganimda orqa oldi bir xil bo'lib, maza qilib darvozani ko'rib deydigan akalarga buni 1 kvadrat metrini 1 million 200 ming so'mdan qilib beramiz. Hop, biz obunachilarga mana navbatdagi o'sha 2025-yildagi o'sha trendga aylanib yurgan o'sha taroq fason darvozamizni o'sha qisqacha obzor qilamiz buni ham. Hop, bunga ishlatilgan materiallar, kraskalari, hop, yana nimalar, o'sha o'ta skromniy, buni yaltir-yultiri yo'q, o'sha seryozni darvoza deydimi, hali o'zimizning tilda. Hop, bunga 10 ga 10 1.7 tenadan bo'lgan yondorlari, taglari 10 shvellarda. Lislariga keladigan bo'lsak, lislari 1.8 plyusovoyda bo'lgan, shumka utublin qilingan, o'sha hali dipir-dipir dang'ir-dung'ir bo'lmaydi, xudo xolasa. Hop, bunga ham alohida sop qo'yib berilgan, o'sha ochib yopgani katta darvozalarda. Yine buni senter zamoqda jihozlab berganmiz. Orqa ko'rinishini ko'rsatish imkoniyati yo'q, lekin o'sha biz tushuntiramiz. Zakaz o'lchagani borganda o'sha bitta qo'lda ochasiz, bitta qo'lda yopasiz. Umuman kichkina bola 3 yoshdan 70 yoshgacha qiynalmasdan ochishaveradi. Hop, bunda ham xuddi gluxovoy qism qilib berganmiz, o'sha havo aylangani. Hop, bu menga tepasi yopiq qilib berilsin yo ochiq qilib berilsin desa, o'sha borganda dogovor qilganda o'sha nima deyishsa o'shani qilib beriladi. Hop, buni 1 kvadrat metri bu darvozalarimizni hammasini puliga taqaladi. 1 million 100 ming so'mdan 1 million 400 ming so'mgacha chiqadi bu darvozamiz 1 kvadrat metri. Hop, o'sha 1 million 100 mingligi ustaga arzon, bir kishi men boshqasi bilan gaplashsam arzon aytayapti. Sizda 1 million 300 ming, 1 million 400 ming deyapsiz. Nimaga sizda qimmat degan gaplar ham bo'ladi, boshqa gaplar. Bu ishlatiladigan materiallariga bog'liq, kraskalariga bog'liq. Yine dastlabki ustanovkasiga, yine xizmat qilishi koeffitsiyenti ko'proq bo'ladi bu darvozamizni. Xudo xolasa bizda darvoza xarid qilsalaring 5 yil garantiya beramiz. Buni o'sha 1 kvadrati o'sha 1 million 100 ming so'mdan 1 million 400 ming so'mgacha qilib beramiz. Hop, mana navbatdagi o'sha 2022 deysizmi, 2023 deysizmi, 2025, boring yana 2026 birinchi oydanoq o'sha o'z sotuvini yo'qotmagan o'sha shohona Samarqand fason darvozamiz bo'ladi. Bu darvozamizni o'zlaring bu darvozani ta'riflashga tili ojiz, o'zlaring 1 dan 5 gacha baho berib kommentariyaga yozib ketasizlar. Hop, bu darvozamizda o'sha yon o'zi 330 va 340 darvozamiz. Adnalichkalarni qilib berganmiz. Ikkita chertiga 35 dan qilib, adnalichka qismi qilib, o'ziga alohida bezak qilib berganmiz. Ikkita chertiga 35 dan. Tepa qismiga ham 35 chiqqan. Xudo xolasa shunday darvozalar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bu darvozamiz xuddi 10 ga 10 1.7 tena, tagi har doimgidek rossiyskiy shvellar, qo'rva profillar 1.7 tenadan qilib berganmiz. 2 qavat shumkali qilib berganmiz. Xudo xolasa dupur unaqali tapra-tupur tunukaning ovozlari eshitilmaydi. Hop, bu darvozamizda o'sha gullarga ham alohida ahamiyat berasizlar. Sariq, qora bir xil glansiy, matviy holatlarda qilib beramiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, dastlabki ustanovka mutlaqo bepul holatda 12 ta viloyatga olib borib o'rnatib beramiz. Bu o'sha shohona Samarqand fason darvozamizni 1 kvadrat metri 1 million 200 ming so'mdan 1 million 600 ming so'mgacha chiqadi. Bu 1 million 600 mingligi qanaqa bo'ladi deysa, 3 qavat bo'ladi, orqa ko'rinishi tekis bo'ladi. O'sha orqa mana gluxovoy qismlarini ham, orqalarini ham yopib berilgan holatda bo'ladi. O'sha mana gullariga ham qalindan ishlatgan bo'linadi. Mana gullari o'sha jibir-jibir bu 3 xil, 4 xil holatda chiqadi. O'sha eng haligi qimmat nimasi o'sha 1 million 600 ming so'm bo'ladi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, telefon nomeriga aloqaga chiqaverasizlar.
Asqarjon usta, faqat sizda nimaga 1 million 300 ming, 1 million 400 minglik darvozalar bizga arzonroq hamyonbobidan ko'rsating deganlarga mana hamyonbob darvozalarimizda bir qator obzor qilamiz. Xo'p, Shtambovka darvozamiz yondorlari 8 ga 6, qo'rg'a profillari 6 ga 4, lislari 1.3 bo'tan bo'lgan o'sha Shtambovka o'sha sohat fasondagi darvozamiz 1 kvadrat metri 620 ming so'mdan qilib berdik kanalimiz obunachilari uchun. Xo'p, bu razmeriga keladigan bo'lsak, razmeri tushib qoladigan bo'lsa 600 ming so'mdan dastlabki ustanovkasi ichida qo'yib beramiz. Razmeri 3 ga 340. 3 ga 340, masalan, eni 3 bo'lsa, bo'yi imkoniyati bo'lsa, tushaversa, aloqa chiqsa 600 ming so'mdan qo'yib beramiz. Yangi ham yasab berilaveradi agar bu darvozamiz tushmay qoladigan bo'lsa. Va bu yoqda o'sha setkali fason, o'sha Shtambovka darvozamiz. Buni razmeriga keladigan bo'lsak, 3.5 ga 3.5, 3.5 ga 3.5 o'sha razmeriga tushib qoladigan bo'lsa, 1 kvadrat metrini buni ham 600 ming so'mdan qilib beramiz. Dastlabki ustanovkasi mutlaqo bepul holatda. O'sha listlari ham 1.3 dan bo'lgan, profillari 1.7, yondorlari 8 ga 6 dan bo'lgan, tagi 8 lik shivellarda bo'lgan. Xo'p, mana o'sha kubik rubikli o'sha Shtambovka darvozamizni 1 kvadrat metrining razmerini topsangiz ekan, hading 1 kvadratini 400 ming so'mdan uyingizga olib borib o'rnatib beramiz. Buni razmerini aytmaymiz. O'sha qiziqarli bo'lsa, kommentarlarni portlatinglar. O'sha razmerini to'shni topganga o'sha 400 ming so'mdan 1 kvadratini o'rnatib beramiz. O'sha materiallar hammasi qalinda bo'lgan, kraskalariga 5 yil garantiya, zamoklari o'sha zubir zamokdan qilib berganmiz. O'sha razmerini topishsa, o'sha kommentariyada topishsa, o'zim aloqa chiqaman, kommentariyada kuzatib turaman, javob beraman o'zim. Xo'p, bu darvozamiz o'sha yana o'sha 2025-yilda o'sha budjetniy variantdagi darvozamiz, o'sha budjetniy variantdagi darvozamiz razmeriga keladigan bo'lsak 3.5 ga 3.60 bo'lgan darvozamiz o'sha uyingizga, joyingizga tushib qoladigan bo'lsa, o'sha dastlabki ustanovkasi mutlaqo bepul holatda olib borib o'rnatib beramiz. O'sha yondorlari buniki ham 8 ga 6, 1.7 stenadan foydalanib berganmiz. Taglari o'sha 8 lik shivellar. Tepa qismlarini ham o'sha gulxavoy qismi qilib, havo aylangani o'sha ochiq holatda qilib berganmiz. Xo'p, listlariga keladigan bo'lsak, listlari o'sha 1.3 listdan foydalanib qilib berganmiz. Qo'rg'a profillariga 6 ga 4, 1.3 stenadan qilib berganmiz. O'sha zamoklari o'sha toza zubir zamokdan foydalanib qo'yib beramiz. O'sha ustanovka borgandan keyin qo'yib beriladi zamogini. Xo'p, sentr ruchkadan jihozlab qo'yilgan. Bu aynan shuni sentr ruchkadan foydalanib jihozlab qo'yilgan. O'sha kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerga aloqa chiqaverasizlar. Bemalol, bexijolat telefon qilib so'raverasizlar. Bizni kuzatib yurgan mana o'sha qiziqib videomizni kuzatib nima qilganlarga mana o'sha darvozamizni obzorlarini tugatib oldik. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, o'sha dastlabki ustanovkasi mutlaqo bepul holatda olib borib o'rnatib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.